judayam xursandman qaysidir ma'noda o'zimizni qo'shiqlar bilan, ishtirok bilan mana shu aksiyada qatnashayotganimizdan. Men o'ylaymanki, har bitta inson har bitta kunda albatta qo'ldan kelgancha yaxshilik qilish kerak, savob ish qilish kerak va qolaversa muborak juma kunda mana shu aksiyada qatnashayotganimizdan biz butun fan a'zolari qolaversa sayyoh.com sayyoh.uz saytini aziz muxlislari bajonidil bilan shu aksiyada qatnashamiz. O'ylaymizki, bizni qaysidir ma'noda ishtirok o'sha yordamga muhtoj va betob insonlarga yordam beradi. Imkoniyatdan foydalanib hamma befarq bo'lmagan insonlarni chorlaymiz. Biz sizlarni kutamiz. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Sardor Rahimxon bugun qon topshirganligi braslet topshirish taqdirlash marosimini o'tkazadi. Tabriklayman. Faxrli insonlar. Bravo. Bravo. Sardor Rahimxonni o'ziga ham. Demak, bugun nafaqat qon topshirish aksiyasi, balki shu leykoz bilan og'rigan bolakaylarga asparaginaza dorisini sotib olish xayriya tadbiri ham o'tkazilayotganligi sir emas. Mana shu xayriya tadbiriga o'z hissasini qo'shgan ikki yigitchamizga ham hozir Amira Alibekova faxrli inson brasletlarini topshiradi. Sardor Rahimxondan jonli ijro. Sizlar uchun kutilmagan bo'lsa kerak, hozir shu qo'shib aytsam, syurpriz bo'lsa, sayyoh.com sayti uchun, olaversangiz muxlislar uchun. Men o'zim shaxsan qon topshira olmaganim uchun, hech bo'lmasa shu qo'shiqlarimiz bilan topshirilayotgan qonda qaysidir ma'noda mehrga to'lsin. O'sha yetib borayotgan insonlar shifo bersin Alloh hammalariga dardiga. Shu qatorda bizlarni ham yaqinlarimizga, ota-onalarimizga men juda ham xohlagan bo'lardim, mana shu qulvonatga aksiya shu kichkinagina xona doirasidan chetlagan chiqsin. Butun O'zbekistondagi o'sha hamma befarq bo'lmagan insonlar shunda qatnashishini va san'atkorlar ham bunga befarq bo'lmasin. Цветными красками мы идем с тобой, а фото с красками все хочу делить. С тобою поровну, как мне дальше жить? Теперь мне все равно, я тебя нашел. Я свою беду, звезды и луна. Yana bir sen kabi janob, borligiga ishonmasman, borligiga ishonmasman, borligiga ishonmasman. Ana endi O'zbekiston xalq artisti Nasiba Abdullayevani kutib olamiz. Yes, hozir olib kelishadi. Qon topshirib bo'lganlardan birinchi ketin kelsa, O'zbekiston xalq artisti Nasiba Abdullayevani qo'llaridan faxrli inson brasletini taqiladi, taqdimot qilinadi. Keling. Yana bor ekan. Da.
Olqishlar faxrli insonlarga. Nasiba xonim Abdullayevaga ham. Qarsagilar. Siz qon olarkansiz. Sizni fan klubingizda bitta qiz menga Rahimxon qon olsin deyaptilar. Bo'lmaydi. Qanaqa qilib bo'lishini hozir biz ko'rishga harakat qilamiz. Menga ham bakil bo'lsa. Bilmadim men, uni o'zingiz ko'rasiz. Demak, muxlis talabiga binoan Sardor Rahimxon siz qon topshira olmayman deyotganlarga uni ko'rishlari kerak ekan, shu qon topshirayotganlarini. Bo'lmasa qon topshira olmas ekanlar. Shu qizimizning ismlari nima? Bonu. Bonu ana. Rahimxon janoblar o'zlari shaxsan sizni qonlaringizni topshirayotganingizni maza qilib tomosha qiladilar. Endi bilmayman bu jarayon sizga yoqadimi yo'qmi? Mana shu kreslaga o'tirib tursangiz hozircha. Дуэт Сардор Рахымхан ва Амира Алибекова. Сенсацион онлайн. Нам больше места нет, мы идем встречать с тобой рассвет. Посмотри вокруг. Здравствуйте всем. Я хочу сказать вам, вы большие молодцы. То, что приходите, сдаете кровь. Желаю вам всегда, чтобы вы были такими добрыми, веселыми. Конечно же, не болеть. Здоровья крепкого всем абсолютно. Всему персоналу, всем. И, Сардорке, вам большое спасибо, что вы создаете такие условия, чтобы, как бы сказать, организовывать такие акции. Спасибо всем огромное. Всем здоровья, любви, доброты. Кон топсирующий Тур каторгене узингиз. Наджотим сан кошигидан. Тур каторгене бўлса ҳам. Ана зўр этиб Rahmat kattakon. Bugungi sizga kelganingiz ham, bularni qon topshirayotgani ham hamma uchun, sog'liq uchun najot bo'ladi. Kattakon rahmat. Rahmat. Paradis Bobur parodiyalari bor ekan.
посоветуешь? Hozir yana qon topshirib chiqqanlarni bir qismiga aktrisa Asal Shodiyeva topshiradilar. Qarsaylar. Olqishlar. Qonlarini nima desam bo'lishib
günlərini salamat bölüşləri üçün, umurları uzaqlaşı üçün mənə qədər sizə xoş cəzm qılıb, sizin deyən var ki, yurtdaşlarımızda, donorlarımızda, mən cüdək yaxlar, rəhmət etmək üçün, təşəkkür etmək üçün. Bu işlər hər doyum davam etsin. İnsaniyyəliyimizin, nə deyəsəm ki, ortaya çıxarış üçün, insaniyyəliyimizin nəmayiş qılış üçün, bizga imkoniyat beradigan mana shu aksiyalar ko'proq bo'lsin deyman. Bir-birimizni qo'llab-quvvatlaymiz. Meni nazarimda insonni faqatgina taqdimi emas, insonni dardini ham inson olishiga men juda ishonaman. Yana bir bor donorlarimizga rahmat. Rahmat kattakon. Qarsanglar. Dilshodbek Kattabekovga O'zbekiston xalq artisti Nasibaxonim Abdullayeva faxrli inson brasletini taqdirlab taqib qo'yadilar. Dilshodbek Kattabekov bizani xayriya tadbirimizda bugun qatnashdilar. Kattakon rahmat. Aksiyaning tugash arafasida ham soat 4 bo'lishiga qaramasdan hali ham qon topshirayotganlar bor ekan. Ularga Asal Shodiyevani zo'rlab, hozir ushlab kuch bilan ushlab turibmiz, hech kim qo'yib yormay. Ana o'shalarga hozir faxrli insonlar deb tan olib, Asal Shodiyeva braslet taqib qo'yadilar. Yana bir faxrli inson. Va juda ham bir izzat talab bo'lgan xizmatimizda bo'lgan Bahromjonga ham. Uyalmay, bezirib olib qon topshirib. Kanizaning onalari Amerika Qo'shma Shtatlaridan turib, bizlarni xayriya tadbirimizda qatnashib o'z qissalarini qo'shganlari uchun ularga Amerikaga mana shunda faxrli inson brasletini jo'natamiz. Qizlari orqali, onalari Hafizaxon opaga kattakon rahmat. Sizni qo'shgan qissangiz zoya ketmaydi deb o'ylaymiz. Rahmat. Tugayotgan jarayondagi qon topshirayotganlardan biriga Asal Shodiyev qochib ketaman deb, lekin mayli, topshiradilar. Rahmat kattakon. Ketish marosimida ham qon topshirayotganlarga Asal Shodiyev hech kim keta olmayaptilar. Yana topshiradilar. Olqishlar. Yana bitta qon topshirgan faxrli insonimizga braslet topshirish onlari Asal Shodiyev topshirmoqda. Ura! Olqishlar. Rahmat kattakon. Demak, faxrli insonimizni bittasiga yana oxirgi qon topshirganlardan biriga topshiramiz. Ura! Azim Umida Ahmedxo'jayeva. Ahmedxo'jayeva. Qon topshirish aksiyamizga Ahmed Xo'jayevlar oilasidan keltirilgan mana bu sovg'alar uchun kattakon rahmat aytamiz. Hozir buni bizga yana bir sovg'a qilingan mana bu pichoqlar orqali ochamiz, tekshiramiz. Buni bizga sayyot.com'ga masterdan sovg'a qilishdi. Master otim deydi. Ket bo'ldi. Tarixiy onlar. Agar hozir bo'lsa, hammasiga yashab qoldi. Qaraymanmi, o'kiymanmi, o'ki? Voy. Yesti cho Muhammad roziman. Ochilmasin deb yozilgan ekan. Bu metan. Farosating istamiz-a? Shirinlikda ekan. Uri. Olinglar bola. Modri. Oldin o'zi yeb ko'ramiz, keyin zahar bo'ldi. Bollarga olib boramiz, leykemiya kasal bilan. Mumkin mu, mumkin emas bilan, menimcha mumkin emas, shuning uchun o'zidan oldin qirib qo'yaman. Olinglar. Xizmat qilganlar olinglar. Juda shirin ekan. Shirinlik ekan. Men boshdan yozamiz uni. Nimaligini bilmayman, bilmasdim.
sayyot.com.